Yurtimizda sud huquq tizimida o'tkazilayotgan islohotlar natijasida insonparvarlik tamoyillariga tayangan holda jinoiy jazolar yengillashtirilib, jinoyat sodir etgan shaxslarga nisbatan ko'proq ozodlikdan mahrum etish yo'li bilan bog'liq bo'lmagan jazo turlari qo'llanilmoqda. Bu albatta ularga o'z xatosini to'g'ri anglab, kelgusida sog'lom turmush tarziga qaytishlariga va eng asosiysi oila bag'rida bo'lishlariga imkon yaratadi. Narpay tumanidagi Nog'oraxona mahalla fuqarolar yig'inida tashkil etilgan sayyor sud jarayonida jinoyat ishlari bo'yicha Narpay tuman sudi tomonidan tuman ichki ishlar bo'limi probatsiya nazoratida turgan 5 nafar nazorat ostidagi shaxslar belgilangan jazoni o'tashga halol munosabat bo'lganligi sababli ularning o'talmay qolgan jazolari muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etildi. Biroq afsuski berilgan imkoniyatdan to'g'ri foydalanmasdan tayinlangan jazoni o'tashdan qasddan bo'yin tovlab yurgan shaxslar ham yo'q emas. Ana shunday nazoratdagi shaxslar orasidan 2 nafarining o'talmay qolgan jazo muddati jazoning og'irroq turiga, ya'ni ozodlikdan mahrum etish jazosiga almashtirildi. Sud yakunida nazoratdagi shaxslar bilan ochiq muloqot tarzida suhbatlar o'tkazilib, ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi xodimlari hamda jinoyat ishlari bo'yicha Narpay tuman sudining raisi Bahodir Ahmedov yig'ilish ishtirokchilariga jazoni o'tash tartib-qoidalari va qayta jinoyat sodir etmaslik borasida tushuntirish ishlari olib borib, huquqiy tushunchalar berishdi.